Yigit kishi dadasi o'tib ketib qolsa, katta kishi bo'lib qolar ekan. Hayronamiz farzandlar bu dam, bu dunyoni tark etdi dadam. Dadangizni quching, bag'ringizga bosing, qo'yvormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Tez-tez boring. Tez-tez boring, kuttirib bormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Dadalar ko'p dardni ichga yutib, o'tirarkan farzandini kutib. Farzand ba'zan ketar unutib, yo'q yumushning etagin tutib. Ota-ona o'lmas ekan. Ular bir osmon ko'tarilib, farzandlarini qilayotgan ishlarini kuzatib borar ekan. Ota-ona o'tib ketgach, uning do'st-yorlaridan xabar olib tursangiz, ruhi shod bo'lar ekan. Dadamni bir og'aynisini o'g'lini to'yini o'tkazgani bordim. Dadamni ziyorat qilish uchun qabristonga chiqsam, kuppa kunduz kuni yonimga katta arvoh kapalak kelib qo'ndi. Ruhi shod bo'lgani shu bo'lsa kerakdi. Ziyorat qilib qishloqqa qaytib tushdim. Endi onam ekkan gullarni ichida suratga tushaysam, o'sha kapalak kelib onam ekkan gulga qo'nib turibdi. Bo'lmasa yonida kelinimiz ekkan gul ham bor edi. Kapalakka qarab dada deb murojaat qildim. Gaplarim tugamaguncha kapalak uchib ketmadi. Gaplarim tugadi. Kapalak uchib ketgach qarasam, suratkash ham menga qo'shilib yig'layapti. O'sha kuni yana she'r yozdim. O'taverar to'xtamay zamon, o'taverar to'xtamay zamon. Hazillarin sog'insam yomon, ko'nglim so'rab kep turar hamon, kapalakka aylangan dadam. Shamol bo'lib yuzim silaydi. Barchamizga sog'liq tilaydi. Dadam bo'lib qaytib kelmaydi, kapalakka aylangan dadam. Dadalar ko'p dardga ko'narkan, sen yashna deb o'zi so'narkan. Onang ekkan gulga qo'narkan, kapalakka aylansa dadang. O'sha tunda samoga uchdim. Tongda onam bag'rimga quchdim. Dadam bilan suratga tushdim. Kapalakka aylangan dadam. Siz dadammi desam men unga, kapalak jim boqardi kunga. Sado bering, sado bering menday dilxunga, kapalakka aylangan dadam. Borligida ko'p bora borib, suhbatlashing dildan o'tirib. Qolarkansiz zor-zor qidirib, kapalakka aylansa dadang.